Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Hozirgina meni qo'limga ajoyib bir shoirimiz Ashurali Boymurodning bir ajoyib she'ri kelib tushdi. Bu she'r aynan bugungi kun, bugungi sinov haqida, bugungi dard haqida, bugungi kasallik haqida yozilgan ekan. Keling, mana shu she'rni sizga ilindim birgalikda eshitamiz. Bir kelsa kelarkan qo'sha-qo'sha dard. Turib berguvchisi inson degan mard. Kulfatda Allohim o'zingsan hamdard, sindirib boryapmiz to'siqni, g'avni, biz albat yengamiz bunday sinovni. Tag'in ham metindir inson bardoshi, sel bo'lib quyilar goho ko'z yoshi, umidga yetaklar tongning quyoshi, eng avval quvib sol dildagi yovni, biz albat yengamiz ushbu sinovni. Dunyoni titratdi asr vabosi, shu darddan o'zgarmish olam havosi, insoniy mehrdir uning davosi, virus ham chekinar to'xtatar ovni, biz albat yengamiz ushbu sinovni. Bu kun jangchi deymiz shifokor zotin, jangohga tashladi ilmu hayotin, men unday ko'ryapman yashash najotin, olqishlang azizlar yuragi dovni, biz albat yengamiz ushbu sinovni. Hech kim kutmagandi, o'zi ham bilmas. Bir dardki aslida besabab kelmas. Endi hushyorlikni yo'qotsak bo'lmas. Behuda ayblamang do'stlar birovni, biz albat yengamiz ushbu sinovni. Yurakda o'vullar, shamol, bo'ronlar, sel bo'lib oqar ekan goho to'fonlar. Yurtini asraydi ko'ksi qalqonlar, qo'lingdan tushirma do'stim jilovni, biz albat yengamiz ushbu sinovni. Yurt boshing yoningda xavf xatar yo'qdir, balo ofatlarni yengib o'tkuvchi musaffo tong yaqin, ko'ngil ham to'qdir, yangi kun bizlardan olsin chorlovni, biz albat yengamiz ushbu sinovni. Albatta, ushbu sinovni yengamiz, Xudo xolasi yorug' kunlarga yetamiz.